Assalomu alaykum barchaga. Aziz yurtdoshlar, aziz qadrdonlar. Sog'lomlashtirish kanalimizda ishga tushirdik. Ko'rgan bo'lsangizlar, videolar qo'ydik. Biz oldin ham shug'ullanardik, lekin unchalik jiddiy shug'ullanmagandik. Endi ko'pchilik og'aynilar maslahat berib turar edik. Qanday sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yish to'g'risida bizlarning tushuntirishimiz oddiy. Nima desak, dehqonchasiga deymizmi yoki bir oddiychasiga desak to'g'riroq bo'ladi. Chunki doktorlar tushuntirganlar, 7 yil o'qiganlar, ilmiy tillarda tushuntiradi. Bizlar shunday jaydari tilimizda tushuntirish harakatdamiz. Nimaga deganda, o'qimasdan qanday gapiryapsiz deyishingiz mumkin. Boshdan o'tkazgan ham tapa bo'lib ketar ekan. Oldin otam rahmali 75 yoshda olamdan o'tgan edi. Otam uchun ko'p o'qidim, tushuntirdim nimalarni, ko'p joylarga olib bordim, Xudoga shukr, yaxshi natijalarni ko'rdik. Otam 40 yil o'qituvchilik qilgan. Keyin mana otam enam nasib bo'lsa 80 ga kiryapti. Mana enamga ham shu oyoq avruvida, yurak avruvida, boshqalarda shu birga yurib, ko'p internetlardan o'qib, kitobdan o'qib, jurnallardan o'qib, keyin mana o'zim ham o'zimni to'g'risida ham o'qib, ancha ma'lumotlarga ega bo'lib, shuni tushuntirishni boshlagandim biriktalarga. Juda ma'qul deyishdi. Telegram kanallarda ham ko'rsatsangiz yaxshi bo'ladi deganga o'xsham fikr bo'ldi. Keyin boshladik. Bismillahirrohmanirrohim deb mana shu muborak Ramazon oylarida. Bu bizning ma'lumotlarimiz olganlar uchun. Bilganlar o'zi biladi. Mutaxassislar o'zi biladi, bilmasligi mumkindir, olmasligi mumkindir. Lekin meni o'zimda shunaqangi haligi bor, kattani ham, kichikni ham gapiga kiramandan, shu kichik deganimdan ham bir xil ma'lumotlar olganman. Juda foydali ma'lumotlar olganman. Shuning uchun ma'lumotlarimni undan keyin birinchi dars, ikkinchi dars deganday qilib qo'yib bormoqchiman. Kelajakda ham shu qoladi degan niyatdaman va shu kimgadir shu 10 kishiga bo'lsa ham, 9 kishiga, 8 kishiga bo'lsa ham kerak bo'lsa yordamim tegsa, ancha o'zimni baxtiyor qilaman. Chunki bilgan narsani o'rgatmaslik ham, bilgan narsani gapirmaslik ham to'g'ri kelmay ekan. Qaysidir ma'noda mana gunohdek gap ekan. Shuning uchun bilgan narsalarni gapirib qo'yishimga majburman deb o'yladim. Chunki mana kilogramlarimiz oshib o'zimizda sezdimki, shu ancha qiynaldik. Shularni mana hali ham vaqtiga bilib qolib, vaqtiga davosini qilib, to'g'ri yo'lga o'tib ketyapmiz. Ana shuning uchun sizlarga ham aytayotganim sababi vaqtiga bilib qolish kerak ekan, qayerda bezovta qilayotgan bo'lsa. Ana shular haqida men gapirib bormoqchiman. Men nima deyman? Hozir har bir narsani birdan gapirish qiyin, bo'lib gapirishimiz kerak. Hozir bugun gapiradigan gapimiz oyoq haqida deyman, lekin oyoq masalan tizza og'riyotgan bo'lsa, tizzani kushandasi ortiqcha vazn ekan. Ortiqcha vaznni yo'qotmasdan turib tizzani davolab bo'lmas ekan. Yoki davolasa ham yana qaytaraveradi. Ana shuning uchun ortiqcha vaznni yo'qotishimiz shart ekan. Ortiqcha vaznni yo'qotishni ham juda yo'llar oson ekan. Mana men hozir shunday bir nima qilib oldim. Haligi nima desam, to'xtatib turgan videoni hozir. Mana kompyuterga qo'yib boryapman. Daftarga yozib boryapman. Qancha shu birinchi kun masalan qanaqa mashqni qancha qilyapman, keyin qancha sondan qilyapman va ertangi kuniga masalan bir haftaga oz qo'shib borish kerak ekan. Ana shunda ham sog'lom bo'lib ketar ekan, ham kilogram tushiradi, ham har tomonlama yaxshi bo'lar ekan. Buni hozir ozroq tushuncha beradigan bo'lsam. Men boya aytdimki, biz doktorchasiga emas, jaydarachasiga tushuntiraman, o'zimiz tushunishimiz osonroq bo'lishi uchun. Men shu fikrlarimni vrachlarga ham tushuntirib berdim. Vrachlar ham to'g'ri deganligi uchun sizlarga aytyapman. Qo'shimcha qiladigan bo'lsa, qo'shimcha ham qilmadi. Shu gapingiz to'g'ri deyishgani uchun aytyapman. O'zimda ortiqcha kilogramim borligi uchun mana shu ko'p harakat qilmay qoldik. Oldinlari harakatimiz bo'lar edi.
Mana shu biznesmen bo'ldik deb ko'p o'tirib qoldik. Ko'p mana bunaqangi yumshoq o'rindiqlarga o'tirib qoldik. Ana shu ham odamga zarar qilayotgan. Shu yumshoq, komfortni o'tirishlar, komfortni dam olishlar odamga bir xil tomondan zarar qilib qolishi mumkin ekan. Mana shu narsani bilganligim uchun aytib olyapman. Ko'p mahkam o'tirib qolmaslik kerak ekan. O'tirdingizmi? 1 soatdan keyin bir yurib keling. Yana o'tirib davom etavering. Hozir juda oson-ku. Masalan, qanaqa kompyuter qilayotgan bo'lsa, pauza qilasizdan 1 soatdan keyin bir aylanib keling. Yana shu 1 soatmi, qancha vaqt o'tirdingizmi, yana shunday aylanib keling. Ana shunda odam sog'lom turmush tarziga o'tib, qon yaxshi aylanib turar ekanda ham odam betob bo'lmas ekan. Buni aytayotganim sababi o'g'aylar 102 ga kirgan chet ellik bir vrach bor. Shuni haligilarni ta'limotlarni o'rganib qoldim ko'plarini. Shu aytayapti. Meni 102 ga kirdim, men nechta odamlarni davolaganman, shu aytganimni qilganlari yashagan dedi. 80 ga 90 gacha chiqqanlari ham bor dedi. Chiqmay qolganlari bor. Ularni aytib bersam sizlarga juda to'g'ri kelishi mumkin ko'pchiligingizga deyapti. Nima demoqchi? Katta bittasini aytayapti. Katta korxonaning direktori deydi. Yumshoq zo'r kresloga o'tiradi deydi. Ishxonasiga ham chaqirib turgan bo'lsa kerak uni. Gaplashib turgani yoki bir choyga chaqirgan bo'lishi mumkin. Haligi kotibasi deydi, yo ixchamgina kotibasi deydi, hamma ishda shunga buyuradi. Zip borib keladi, buxgalteriyasiga zip borib keladi, injenerlarning oldiga hamma tomonga buyuradi ishlarini deydi. O'tirib olib, o'zi deydi, faqat kompyuterga qaraydi, keraksa kamerada ko'radi deydi. Ana shu ishchimiz deydi, ana shu bemorim deydi, 65 yoshda olinadi. Aboynagi kotibasi deyapti. 102 ga kirganda biladi u. Kotibasi 90 adashmasam 90 dan oshib endi, chunki to'g'risini aytish kerak, 90 dan oshib 90 ga kirib olamdan o'tib kotibasi deyapti. Mana qarang, yugurgandekini. Keyin bir kishini aytayapti. U odam deydi, sportni men tushuntirdim deydi, bildi, o'zi ham bilardi deydi. Ertalab juda yaxshi mashq qiladi deydi. Ko'chalarga chopar ekan, ertalab barvaqt turib yugurar ekan. Lekin sudya 10 soatlab borib o'tiradigan ishda deydi. Sudya o'tirib nima qiladi deydi, ish ko'radi deydi. Keyin kabinetga chiqsa ham, yerda ham shu kompyuterda ish qiladi, yozadi deydi. O'sha u men ertalab chopayapman-ku deb qolib, shunga aldanib qolgan ekan deyapti. Bu demoqchi katta, mana shundan men dars oldimki, ko'pchiligimizda ertalab men chopib keldim degani ham u ham ko'p to'g'ri kelmay qoldi ekan. Albatta yaxshi, umuman chopmagandan ko'ra chopib kelganligi, ertalab yugurib kelib o'sha ertalab badan tarbiya qilganliklari yaxshi, lekin o'sha uzoq umr ko'rishga, sog'lom turmush tarzini qilishga u ham kamlik qilar ekan. Demak, ertalab mayli mashq qilsam bu juda yaxshi, undan keyin ham o'sha har 1 soat, 2 soat o'tirgan vaqtga bir turib aylanib kelib, shunaqangi mashqlarni qilib olib turib, keyin ishni davom ettirish kerak ekan. O'sha mashqlarimizda men videoga olib ko'rsataman, keyingi darslarimizda. Hozir men tushuncha qilayotganim umumiy aytib olmoqchiman men. Og'aylar, mana men daftarga yozib boryapman dedim. Kompyuterga ham yozishga harakat qildim, lekin daftarda ko'rib turish osonroq ekan. Yosh kattaroq odamlarga daftar ham ma'qul, chunki ko'rib yurish oson. Masalan, chisloni qo'yamiz. Bugun mana masalan 1-mart kuni. Men joyimda, masalan, tashqariga yursa yaxshi, masalan, 1 kilometr yurib keldim. Soat shu vaqtlarga. 10 ta ajimani qildim shu vaqtlarga. 10 ta o'tirib turdim, yozib bo'lsam. Mana shu narsani bir hafta davom ettiradi. 1 kilometr yurib keladi, 10 ta ajimani qiladi, 10 ta o'tirib turadi. Shuni 3 marta takrorlaydi, 3 patqot deydi. Masalan, ertalab 1, obedda 1, kechqurun 1. Ana shunaqa qilib o'tirib turib, ajimani qilib tursa, har bitta ajimani qilishni oldidan, o'tirib turishni oldidan, undan oldindan bir 5 minut, 6 minut har xil mashqlarni qilib, yengilliklarni qo'l olib, undan keyin qiladi. Men ularni ko'rsatib boraman. Zalimizga borganda hozir mana shunday tushuntirib olyapman. Buni qanday tushuntiraman? Mana o'qinglar, mana masalan ikkita nuqta belgilaydigan bo'lsak, mana birinchi chiziq qilamiz. Nuqta masalan bu nuqta.
nuqtadan mana B nuqta. Keyin programma qolish kerak, hamma ishimizda tartib bo'lish kerak. Ana shu tartib, intizom bor joyda isham yurishadi, sog'lik ham ana shunday ekan. Tartib, intizom bor joyda yurishar ekan. Buni masalan shunday belgilab oling, o'rtacha keyin yana 5 yillik qo'yaylik masalan. Mana hozir 2026 yil. Demak 2031 yil bo'ladi. 2031 yil. 5 yillikda qo'yib olasiz. Mana masalan mana shu 5 yillikda qancha mashqlar qilib borish kerak. Buni nima uchun aytyapman? Men aytayotgan sababini ham bir tushuntirib olishim kerak-da. Oyoq og'riganda, xullas kilogramm oshib ketayotganliklarida shu masalan siz agar ertalab 10 ta ajimaniya, 10 ta o'tirib turish, obedda tushlik vaqtiga 10 ta o'tirib turish, 10 ta ajimaniya yoki kechqurun shunaqangi 10 ta ajimaniya, 10 ta o'tirib turish. Undan oldin albatta bir 5 minut, 10 minut chigil yozdi mashqlar qilinadi, undan keyin demoqchiman-da ularni. Qilib borsangiz ham yashaverasiz. Lekin mana shu narsa, mana bu paylar kuchayib borish kerak ekan. Paylar kuchayib borsa, shunda yaxshi bo'ladi. Nimaga deganda tushuntirishim uchun suyaklarimiz vaqt o'tgan sari eskiradi. Hamma narsa ham eskiradi-ku. Shunga o'xshab eskiradi. Shuning uchun mana mushaklarimiz baquvvat bo'lib borish kerak ekan. Mushaklarimiz baquvvat bo'lib borsa, keyin mana suyaklarimiz mana masalan ikkita tizani o'rtasida deylik, mana shundan kelgan joyi, buyoqlar baquvvat bo'lgandan keyin bir-biriga tegsa ham ko'p zarar qilmaydi. Shuning uchun mushaklarni baquvvat qilish uchun mana masalan 2026 yilda 10 tadan boshlagan edingiz, yilda oxirigacha masalan 15 taga chiqardingiz. Shu narsani men masalan deyapman. Lekin kamaytirmaslik kerak. 2000 mana buni ham 5 ga bo'lamiz mana masalan. 5 deylik mana. 1-yil, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi yil. Mana demakchi mana shu yilda 1 yilligimizda masalan mana shuni ertalab 10 ta, peshinda 10 ta, kechqurun 10 ta ajimaniya o'tirib turishdi dedik. Shuni 10 ta. 3 oydan keyin men osonlashtirib beraman. Juda ham osonlashtirib, çünkü odamlarimiz ko'pi hozir qiyin qilsak erinib qoladi. Hamma kompyuterga, televizorga o'rganib qolgan og'aylar. Shu katta mashqlarni bersak qiyin ko'rinib qolar ekan. Lekin mana shu kichkina mashqdan beryapmanki, sizlarga qiyin ko'rinmasligi uchun. Hozir internetda ko'rasiz, bunaqa mashqlardan 100 ta, bunaqa mashqlardan yana 100 ta. Odamlar keyin "Voh, deb erinib qolyapti. Sizlarga ham erinib qolmasliklaringiz uchun eng soddalashtirib jaydaricha tushuntirmoqchiman, jaydaricha qilmoqchiman. Ana shu har daftarga yozib borasiz, qilib borasiz. Ana shunday. Har bir kunligingizda ana shunday qilsangiz kasal bo'lmaysiz va kasal bo'lgan bo'lsangiz ham yaxshi ketasiz. Xuddi mana shuni tushuntirib borganimda mana 2026-yildan 2027-yilgacha deylik, mana 2027-yil qilib qo'yaylik. Ustini yozaman. 2027-yilgacha. Ana shunday daftarga chizib olinadi tag'in, yozib olasiz. Men buni chizganini ko'rsataman sizlarga hozir. Yaxshi chizib tushuntirib bermoqchiman. Hozir xom chetini aytib beryapman sizlarga. Mana shu narsamiz mana shu 2026-yilgacha mana ertalabki 10 taliklarimizni, peshindagi 10 taliklarimizni, kechki 10 taliklarimizni 2027-yilgacha ana shu 15 taga chiqaramiz. Ko'p qilmoqchi emasman. 15 tadan bo'lganda ham bir kunda 45 tadan bo'ladi. Undan oldin 10 minut, 5 minut, 10 minut, 15 minut chigil yozdilar qilinadi. Ana shunday qilib borsangiz charchamaysiz, qarimaysiz. Eng asosiysi sog'lig'ingizga ketadigan pullar o'zingizda qoladi. Sog'liqqa hozir ko'pchilik juda katta xarajat qilyapti hozir. O'sha xarajatlarga yaxshi sanatoriyalarga borish mumkin. Nevaralari bilan yaxshi aylanishlarga borish mumkin. Og'aynilar xotini bilan, yangam bilan masalan
yaxshi joylarga aylanib ketishlaringiz mumkin. Ko'p pullarimiz ana shu davolanishga ketib qolyapti. Mana shu narsani hozir aytayotgan narsamni shunday mahkam ishlash kerak. Sog'lom odamlar kasal bo'lmasligi uchun, kasallar betob bo'lib qolganlar bo'lsa, tuzalish uchun qilsa juda yaxshi bo'ladi. Videomiz keyin ko'p tarif etmasin, hozircha to'xtatib turamiz, keyin yana tushuntiraman. Yaxshi kunda ko'rishguncha.